bugungi dasturimizda. Trampning ekologik siyosati sudga berilgan. Erta oila qurish Amerikada ham muammo. Dehqon bozorlari, xaridor va fermer orasidagi ishonch. Dunyoning bu qismidagi siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy manzara. Tafsilotlar bilan Washingtondan Navbahor Imamova. Assalomu alaykum. Amerika xalqi va hayoti, tashqi siyosat va global mavzular haqidagi dasturimiz huzuringizda. Donald Trampning ekologik siyosatiga nisbatan qarshilik kuchaygan. O'nlab shaharlar va shtatlar Oq uyni sudga bergan. Chunki prezident Tramp undan oldingi davlat rahbari davrida qabul qilingan ko'plab qarorlarni bekorga chiqargan edi. Aynan atrof muhit muhofazasi bilan bog'liq. Monarx kapalagi dunyoda turlari kamayib ketgan 1 milliondan ziyod jonzotlardan biridir. Kichkinaligimda bunday kapalaklarni hamma joyda ko'rsa bo'lardi. Hozir esa ancha kamayib ketgan. Kapalakning bu turi shu ketishda umuman g'oyib bo'lishi mumkin. Tramp ma'muriyati e'lon qilgan yangi qoidalar konchilik, neft va gaz sanoatlarini rivojlantirishga qo'yilgan cheklovlarni yengillashtirib, turlari kamayib borayotgan jonzotlar haqidagi qonunni zaiflashtirishi aytilmoqda. Bundan tashqari 29 ta shtat va shahar Tramp ma'muriyatining ko'mirda ishlovchi elektrostantsiyalarga qo'yilgan cheklovlarni qisman bekor qilish qarori ustidan sudga shikoyat qilgan. Sog'liqni saqlash va atrof muhit muhofazasi bilan shug'ullanuvchi tashkilotlar ham shunga o'xshash da'vo ochgan. Bu Tramp ma'muriyatining iqlim va toza havo muhofazasiga qarshi tarixiy va mislsiz hujumlaridan biridir. 2015 yilda prezident Obama elektrostantsiyalardan chiqayotgan zararli gazlar miqdoriga yagona federal cheklovlar qo'yuvchi hujjat imzolagan. Natijada 2030 yilga borib, atmosferada ifloslanish darajasi 10 yil oldingiga qaraganda 32%ga kam bo'ladi. Biroq shu yil iyun oyida prezident Tramp qonunga tuzatish kiritib, har bir shtatning ko'mir sanoatini rivojlantirish maqsadida chiqindi miqdorini mustaqil ravishda belgilashiga ruxsat berdi. Tanqidchilar nazarida yangi qonun hukumatning atmosferada zararli gazlar miqdorini cheklashga qaratilgan huquqiy burchini inkor etadi. Tramp nazarida ekologiyaga katta urg'u berilayotgani iqtisodiyotga zarar ko'rsatmoqda. Har bir yetakchi demokrat qonunchi qazilma yoqilg'ini yo'q qilishga kirishib, millionlab amerikaliklarni ishsiz qoldirdi. Mahallalarni xurlatdi, fabrika va zavod, oilalar va qariyalarning kasodga uchrashiga sabab bo'ldi. Biroq yaqinda o'tkazilgan ijtimoiy so'rovda qatnashgan amerikaliklarning 62% Trampning iqlim o'zgarishiga doir siyosatini yoqlamasligini bildirdi. Amerikaliklar aslida toza havo, toza suv va xavfsiz iqlim tarafdori. Aksariyati oldingi qonunning o'zgartirilishini istamaydi. Tramp ma'muriyati o'zgarishlarni bekor qilmay, xalq istagiga qarshi, yangi tartibga o'rgangan sanoatlar istagiga qarshi boryapti. Biroq ko'mir ishlab chiqaruvchi G'arbiy Virginiya va Wyoming shtatlarida Trampning ekologik siyosatini qo'llab-quvvatlayotganlar talaygina. Bu shtatlarda uning reytingi mamlakat bo'ylab o'rtacha reytingdan yuqori. Odil Rozaliyev, Amerika ovozi uchun.